Самский визажист kursimizni bugun birinchi darsi bo'lib o'tdi. Har doimgidek man yuz parvarishi va уходовый средство larni birma-bir ingredientlarigacha, qaysi yuz turiga qaysi vosita, qaysi состав dagi vositalar to'g'ri kelishini to'liq o'quvchilarga o'rgatdim va o'quvchilarimni praktika qilish uchun har bitta mahsulotni kosmetika magazinlaridan qanday tanlash kerak, qanaqa состав iga qarash kerak, bularni o'rgatib, bir-birligiga konsultatsiya qilishni va bir-birlariga vosita yig'ishni o'rgatdim va ularni har bitta yig'gan kosmetikalarini, kremlarini birma-bir tahlil qildik. To'g'ri yig'ishdimi, noto'g'ri yig'ishdimi? Undan tashqari man har doim darsimda original va подделка ni ajratishni, dekorativ kosmetikalarni to'g'ri xarid qilishni, albatta har birini rangi nima uchun bunaqa rangda, qanaqa vazifani bajaradi, barchasini to'liq o'rgataman. Kursimda qatnashgan har bir qiz birinchi kunni o'zidayoq to'g'ri уход qilishni, original bilan подделка ni ajratishni, vositalarni to'g'ri ishlatishni, yuz parvarishini, bundan tashqari o'ziga ham, yaqinlariga va dugonalariga ham hattoki yuz parvarishini qilishni o'rganishadi. Agar siz ham mening kursimga yozilishni xohlasangiz, plyus belgisini.